Hey yo'q hammaga. Bugun men mana shu qishloqlar orasidan qanday qilib qutulsam bo'ladi? Agar meni o'ldirsa, men xafa bo'lishimga to'g'ri keladi. 1 million qishloqlarga qarshi Grox. Hey, bu yerda nima qilyapsan? Men hali boshlaganim yo'q o'yinni. Yig'ol isqat. Qanaqa qochdik. Ular meni hayron qoldiryapti. Bu yerda yig'ol. Ketdik. Sen bilan nima qilding? U hali katta ham bo'lib qoldi. Yig'ol. Tezroq borish kerak. Hoy. U mol seni haqorat qildi. Qoch. Ketdik bu yerdan chiqamiz. Bu nima bo'ldi? Bolalar, menda zo'r narsa topib oldim. Qani ketdik. Yo'q, iltimos, bu yerga kelma. Yo'q. Bu yerga keling. Damaydi. Yo'q. Bu yerda nima qilyapti? Ketdik. Yo'q. Bu joyda chiroyli skelet nima qilyapti? Seni ko'zing nimadir bo'lgan deyman. Yo'qol bu yerdan. Shaqayashini olaylik. Voy, men ko'rgan narsa nima edi? U menimcha xira ko'rsa kerak. Sen to'g'ri ko'ra olmaysan. Shuning uchun meni ashkalarim bor. Yo'q. Men qayerdaman? U hattoki xotirasini ham yo'qotib qo'ydi. Yo'q, hammasi bu yerga kelyapti. Qochishim kerak. Yo'q, ular meni hayron qoldirishyapti. Qayerdadir yashinishim kerak. Qo'y, rahmat senga. Hech kim meni payqagani yo'q. Bu yerdan quyun qilish kerak. Qani orqaga ketdik. Bu senga qanday minnatdorchilik bildirsam? Yo'q. Mana isqat bolangni o'zing bilan olib ket. Yo'q, bolani menga olib kel, menga kerak. Men shu yerga kelaman. Shunday. Men qanday qilib bu yerdan narsalar olsam ekan? Yo'q. Kamerangni och. Yo'q, men kamerani ochmayman. Och deyapman, men so'rayveraman. Yo'q, mana ochdim. Nima deganing? Endi $100 yer. Bo'lmasa $200 yer. Mayli, yo'q. Endi $1000 yetasan. Yo'q, men $1000 yirtmayman. Yert. Mana, yirtdim. Endi kechibga sut qo'sh. Uni ich. Yo'q, bo'lmasa uraveraman. Ana endi joyiga tushdi. Hozirgina meni zo'rlab ketishdi. Men mana shunday 5 ta qadamdan foydalanishim kerak. Men ovqat yig'ib olishim kerak. Daraxtlar olib olishim kerak va resurslar bilan miltig'i qurollar yasayman. Va Nezerga kirib birinchi narsalar olaman va shu bilan end portalga kirib Minecraftni tugataman. Mana shular. Sening bu rejang o'xshamaydi. Og'zingni yopib tur. Ketdik. Birinchi biz ovqat yig'ishimiz kerak. Yo'q, hozirgina sezib qolishardi meni. Ana buni olaman. Qani ketdik. Meni puldan ham qattiq qurolman. Bu nima edi? Isqirtligini seni yuzingni yemayman. Yegim ham kelmayapti. Hey cho'chqa, men seni yemoqchiman. Yo'q, bo'ldi. Yetadi, bo'ldi. Endi men vegetarian bo'laman. Birinchi qadam yakunlandi. Endi ikkinchi qadam menga taxtalar kerak. Yo'q, ular hamma taxtalarni qurshab olishgan. Men nima qilsam? U seni haqoratladi. Nima? Yo'q. Meni haqoratladingmi? Ana shunday, u seni haqoratlagan ekan, rostdan ham. Uni urishini aytdi. Ana shunday. U senga nimadir degan? Yo'q. U seni yana haqoratla, onangni semiz dedi. U kaktus bilan uni badani qilishingni va tarpa qilish, uni ustiga tushishingni aytdi. Rahmat, Grox, meni hurmat qilganing uchun. Senga katta rahmat. Qani ketdik, onajon. Timi? Yo'q, biz bu yoqqa ketishimiz kerak. Yo'q, yuzing yoqmayapti menga. Ana. Ketdik. Hoy, nima bu gaplar? Mana senga. Qani ketdik. Seni tasqarang yoqmayapti menga. Ana, miltiqlarni olamiz va bizda qurol ham bor ikkinchi. Keyingisi biz tezroq bu qurolni rostdan ham ishlashini sinab ko'rishim kerak. Agar tepaga o'tsam kimgadir tegishim mumkin. Yo'q. Agar balki uni daraxtga ursam, uni kimdir sezadi. Yo'q.
nimadir qilish mumkin. Qo'yni ustiga tegsa, undan hech narsa o'tmaydi va hech kim sezmaydi. Qani, yo. Yes. Nima? Yo'q. Ketdik, qochdik. Hoy do'stim, bu senga. Rahmat. U Groks emas ekan. Sen u dialogi bilan Groksni farqiga bo'lmaysanmi deyman. Bu yoqqa kiramiz. Menga mana shu zumradingni ber. Yo'q, uni menga oyim sovg'a qilgan. U qayerga tiqdi? Yo'q, ol berdan. Men narsani olaman. Ola qolsizlar. Men tiqilib qoldim. Nima edi bu? Sutingni men bergan olaman, menga ber. Nimaga ko'nglim maylyapti? Axir bu sut emas edi. Yo'q, men hozirgina sog'lashib ketdi. Menga shuningni ber. Avval buni bunday qilaman. Mana senga. Meni mazaq qilganlar ustidan men 2 barobar mazaq qilaman. Qani, yoki otangni tanlaysan yoki onangni tanlaysan. O'g'lim, men senga saqlab qolsam, senga notebook beraman. Agar meni saqlab qolsang, mashina beraman. Men notebook va Xbox sovg'a qilaman, bersan. Ana, otang ham do'stim, nima bo'ldi? Ana u tirik ekanmi? Hey, yo. Bu yoqqa kel. Endi rostdan o'lganmi? Yuragi uryapti. Va u onasini sovg'a qildi. Mashina sovg'a qildi, Xbox sovg'a qildi, kompyuter sovg'a qildi. Sen Grokssan? Yo'q, men Groks emasman. Unda bular nima? U Groks rostdan ham. U hazillashyapti. Mana ko'rdingizmi? Bo'lmasa bularniki. Bu hech narsani isbotlolmaydi. Qara bunga. Aytgancha, bu lekin hech narsa isbotlay olmaydi. Ana ko'rdingizmi? Bolani o'zim oldim olimga. Yo'q, buni men qilmaganman. Yo'q, qochdik. Rostdan ham sizlar meni hayron qoldiryapsiz. Qoch bu yerda, yo'g'ol. Qoch bu yerda, isqart. Yo'g'ol. Men bilan duel bo'lyapti. Bu yerda yo'g'ol. Bu kim endi? Mana senga. Men tushaman deyapti. Yo'g'ol bu yerdan. Qani kim keladi? Yo'g'ol bu yerdan ham yo'qmayapsan. Sen Groksga obuna bo'lmoqchimisan? Keyingi safar majorga ham obuna bo'lishni esdan chiqarma, oshna.